Assalomu alaykum bozor olam kanalining hurmatli obunachilari. Bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, opa-singillar, YouTube ishqozlari. Mana bugun haftaning shanba kuni 27 mart biz Farg'ona viloyati Bog'dod tumanidamiz. Bugungi video syomkamizda stanoklar makoniga keldik. Bu ko'rib turganingiz sovun stanok. Bugungi video syomkamiz eksklyuziv video. Oldin Rossiya YouTube bloggerlari kanalida ko'rardik. Briket ishlab chiqarish, elektrikchi briket ishlab chiqarish stanoklarni ko'rardik. Mana o'zimizni O'zbekistonda usta akalari ixtiro qilishib, o'sha kanallardan ko'rishib yasashibdi. Shuni qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Videolarimizda kamchilik, xatolar bo'lsa uzr so'raymiz. Yoqsa like bosib, o'z fikringizni kommentariyada qoldiring va kanalimizda yangi mehmonlar bo'lsa, videolarimizni kuzatib borayotgan bo'lsangiz, ekraningizning o'ng tomonida pastki tarafda qizil podpisatsiya tugmasi bor. O'shani bir marta bossangiz bizga obuna bo'lasiz va biz kirgizib borayotgan videolarni har doim birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasiz. Qani bizdan yoqlashmangiz deb aytsamkamiz boshladik. Kuniga vaqt kelganda sezonda kuniga 300 dollardan daromad qiladigan stanok ekan. Hozir to'liq yoritib beramiz. Qani biz ketdik. Hurmatli obunachilar, video syomkamizni boshladik. Bu mana o'sha ko'mirni maydasi eng arzoni. Hozirgi kunda 450 so'm, 500 so'm sotilyapti. Agar ko'proq 50 tonna, 100 tonna oladigan bo'lsangiz, o'sha joyiga borsangiz arzonroq beradi. Yozgi kunida 300 so'mdan ham beradi. Xuddi o'sha ko'mirni xokasini, kimdir xoka deydi, kimdir nima deydi? Uni deydi, tuprog'i. O'shani olib turib, suvga namlab turib chiqarilgan. Bir soatda o'ynab kulib 3 kishi 1 tonna chiqarar ekan. Bir kishi sotib turar ekan, bir kishi mana bunaqa hozir paqirda chelakchada olib yoyib turar ekan, bir kishi xokani mana bunaqa tayyorlanar ekan, mana. Ko'rib turganingizda bu juda namroq bo'lib qoldi. Namligini o'rtacha qilib qilinsa chiqarilar ekan. 380 voltga ishlaydi-da? 380 voltga ishlaydi ekan. 11 kilovatli motor ekan. Bunimizni hozir bu asosan qora ko'mir nimasiga bo'ladi-da, arichkaga bo'lmaydi. Arichkaga qiladigan bo'lsa, presslanmaydi, hamma biladi. Namni o'ziga arichka olmaydi. Faqat qora ko'mirda hidi chiqmaydiganda olinsa, hozir mana 1 kilosidan nima deydi? 1 kilosidan 1 kilo tushadi endi buni yo'qolmaydi. Yo'qolmaydimi? Masalan, 50 tonna, 100 tonna oladigan joyga hozir bilishim bo'yicha 350 so'm, 400 so'mdan ham beradi. O'shani olib turib, yozgi bilan shu 5 oy, 6 oy davomida chiqarilsa, 50 tonna, 100 tonna qilib qo'yilsa, keyin buni qishdi kunida sizga ishchi kuchi, keyin mana ketgan to'kdan hisobiga, olgan nimangiz hisobiga hammasini qitir hisoblatib ustiga 300 so'm, 400 so'm qo'yib sotsangiz bo'ladi. Bu degani 700-800 so'mni indamay sotasiz. Bu keyin zichlashini hisobiga juda ham qo'lingizni oling, qo'lingizni yomon bo'lsagina. Juda ham zich chiqqan, mana o'rtasi yorug' emas, zich chiqyapti. Zichlangan hisobiga juda ham uzoq yonadi. O'sha qotadi bu hali yana. Bu qotib tangillab ketadi. Tang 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 deb. Motorimiz. Buni o'sha o'zimizni o'zbek usta akalarimiz Rossiyadan chiqqan, o'shani ko'rib turib o'zlari qo'lbola qo'yib yasashdi. Mana chiqqanini ko'rdingiz mana. 3 kishi yetar ekan bunga. Tinmay chiqadi. Qancha qilib ko'p solinsa, bitta minus taraf bor ekan. Kim bilgan bo'lsa, mana shu ko'mir soladiganni bonkirini sal kattaroq qilish kerak ekan. O'shandan tezroq tushadi. Narxi qancha buni? Bu narxi hozir 1600 dollar qilib beramiz. Ustaxonamizga olib ketishi. 1600 dollar. Nasadkalar rang nasadga qo'shtiramiz desa, narx qo'shiladi. Buni alohida yechiladi. Nasadga qilib beraveramiz har xil. Nasadga deganiz, mana xolasa yumaloq qilib beriladi, xolasa 3 burchak, xolasa 4 burchak, bitta 6 granni qo'yilgan. Xolasangiz xohlagan shaklda, xohlasangiz aytdan 3talik qilib chiqarib berish kerak. 3talik emas, endi 2talik menimcha yaxshi. 3talik bo'lsa, bir-birining ustiga tushib qoladi. O'rtaga teshigi ham bor. Xolasa o'rtadan teshigi ham bor qilib berish kerak ekan. Menimcha mana shu yaxshiroq, nimaga deganda uzoqroq yonadi. Mana shu o'zimizni qora ko'mir, zichlangan ko'mirlarni olib yoqamiz qishda. Xuddi o'shandaqa yonadi. Zichlashni ko'ryapsiz, juda ham yaxshi zichlanar ekan mana. 1600 dollar kam bormi, qimmat emasmi? Nimaning hisobiga qimmat endi? Bu motori baquvvat, mana bunaqa qalin materialdan yig'ilgan. Bu materiallar qalin ekan. 8 kishi hozir bu yerda. Shiviler mana katta qalin nimadan qilinganda, endi shuni hisobiga o'zi metal narxi oshyapti. Motori necha 11 kilovatt dedingizmi? 11 kilovattli motor. 11 kilovatt baquvvat reduktor. Mana aytaman, qachinliklari, qachinlik chiqilgan, bunaqa shiviler mana qalin. Shuvillar ekan. Farmasiya ham mana qalin nimadan o'rab chiqilgan mana. Farmasiya mana olib kiradigan, ha? Shinek. Shineki ham. Shinek deydimi bu? Shinek. Ha, jon bunaqa sachinomi, shineki mana. 1 soatda 1 tonna quruq xokani ishlab chiqarib olar ekan. Materialdan bo'lgan mana bu o'rta o'sha shinekni nimasi ham gladki materialdan bo'lgan, to'la furt, ichi to'la furtdan bo'lgan. Tushunarli. Bu shetdan olib ketishi 1600 dollar kami bor. Ha? Bozor olamidan kamaytirib berasizlar, xudo xolasa.
Bozor olamdan telefon qilyapmiz, xudo xolisi yo'lda qilib kamaytirib berishadi. Shetdan olib ketish ekan, bu bitta damazga joy bo'ladi. Damaz aqasidan olib tursa joy bo'ladi. Faqat buni hozir bitta vesog'i, damaz vesog'i biz 8 kishi zo'rg'atdan tushirdik. Juda ham og'ir ekan, bitta joyga bitta o'rnatib qo'ygandan o'sha yerda qoladi. Buni bir kunda 10 tonna jan mo'kisiga 5 tonna o'ynab kulib 3 kishi chiqarsa bo'ladi. Bugun kunda hozir ko'mirlarimiz qishki kunida 1.5 minggacha bo'ldi. Sarasa sovuq bo'lganda ham xoka 700 so'm, 600 so'm shunaqa bo'ldi. Yozda kunda xoka ham arzon bo'lib ketadi. Agar 10 tonnadan ko'pcha kamazda tushirib olaman desangiz, 300 so'm ham beradi. Men o'sha ko'mir sotadigan akalar bilan gaplashganman. Joyida 300 so'm, 250 so'm olsangiz bo'ladi. Faqat qora ko'mirda o'sha hidi chiqmaydiganini olib qilish kerak. Agar arichka aralashib qolsa bo'lmaydi, u presslanib yaxshi chiqmaydi, keyin qurigandan keyin arichka bo'ladi. Nasadkasini esa 3 tonlik ham, 4 tonlik ham qilib beraveradi. Nasadkasini-a? Buni zakaz berish nechun tayyor bo'ladi? Bu qayerga ketyapti hozir? Toshkentga ketyapti, Toshkentga. Zakaz bersa 15 kun surov beramiz, endi imkonida tezlatib beramiz 15 kundan. Zakaz shu yerga qarab, ha? Biz mana boshqa ustunalar ham bor. Ha, boshqa ustunalar, sovun ustunalari ham bor, boshqa videolarimiz ham bor, sotishadi. Shlaka blok, sovun ustuna, gel ishlab chiqaradigan apparatlar. Hammasi bor. Bozor olamidan deb telefon qilsalaringiz, xudo xolisa chegirma qilib, yo'lda qilib berishadi, arzon qilib berishadi. Mana, buni hozir biz faqat sinashga video chiqarib olishga ko'rsatyapmiz. Aslida buni o'sha kattaroq paqircha olib turib, bir kishi bor, to'kib yoyib kelinaverar ekan. Bir kishi betta solib turadi, bir kishi xokani tayyorlab turadi. Ko'rdingizmi? 380 voltga ishlaydi. Agar nima dastavkasini kelsa yetkizib bera olasizlar, ha? Dastavkasini kelsak yetkizib olib, mana shunaqa chiqarib, ko'rsatib o'rgatib. Ha. Nima qilib berilaveradi? Bemalol o'rgatib berilaveradi. Qancha ko'p ishlasa, qotib boraveradi. Bu 200 voltga ishlamaydi, unda quvvat yetmaydi, ha? Yo'q, mana press mana. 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 Bu qotish kerak. Bu qotish kerak. Bu yozi hozir kunda bu yozdi kunda bir 2 soat o'zi sergib qolsa kerak, ha? Ancha qurilmasa ham sergib qoladi, bu 3 kunda tangillab qoladi o'zi. Buni sizlar o'sha biznes qilmoqchi bo'lganlar, endi o'ziga olsa ham bo'ladi, uyiga. Aka-ukalar bitta olib tursa bo'ladi. Buni biznes qilaman degan akalarimiz olsa bo'ladi. Masalan, olib turib, yozdi bilan 50 tonna, 100 tonna xokani olib turib, qayta ishlab chiqarib, quritib, yoz qishki kunda sotsangiz, bir kunda masalan 300 dollar, 400 dollargacha yoz qishki kunida sezon kelganda ishlasangiz bo'lar ekan. Faqat bunda bitta narsa, yozdi bilan zagatovkani qilib, qishki zagatovkani tayyorlab olish kerak. Kunduz issig'idan jang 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 etib qo'yish kerak. Faqat shu erta bahor, hozir mana sezon boshlandi. Olib qo'yishni boshlash kerak. Qishda keyin sotasiz. Ammo yonishi haqiqatdan zo'r yonadi, bilinib turibdi. Dasa ham zo'r presslanar ekan. Press bo'lgandan keyin yonaveradi mana. Buni oyog'ini qo'shib qo'yishdi. O'zi aslida yerda turgan ekan, oyog'ini qo'shibdi. Xolas. Qo'shib edi buni oyog'i. Xolasizmi, aka dosya qo'yib, stolcha qo'yib turib, uzun-uzun chiqarib olib tanglasangiz ham bo'laveradi. Xolasiz, o'zining holatini ham o'sha paqirchalarga, nimalarga tushirar ekan, olib borib to'kib-to'kib qo'yaverasiz, orasini ochib-ochib. Mana, deb orasini bo'linglar. Mana, juda ham prestijligi zo'r bo'lgan mana. Mana shunday holatda qilinaveradi, xudo xolasa. Faqat ko'mirda qancha arzon olsangiz, xokasini shuncha sizga foyda bo'ladi. Ko'mir qancha arzon olinsa, xokasi qishki kunda sovuq tilmasiga qarab narxlar oshadi, o'shanga qarab narxni o'zingiz qo'yib, foydangiz chiqib olaverasiz. Xullas, faqat qishda sotadigan nima ekan, yozda bilan ishlash kerak. 50 tonna, 100 tonna ko'mirni qayta chiqarsangiz, qishki bilan sotasiz. Ammo juda ham baquvvat nimadan qilingan ekan? Mana shivillerdan. Hech qanaqa qaltiragan ham, ovozi ham mana unaqa baland emas. Pas ekan ovozi. Buni o'rab qo'yish iloji bormi kelajakda bu yosh bolalarga? Bezapastlikka buni ham ishlaymiz. Mana sovuqlarga o'xsha buni ham o'raladi. Bezapastlik qilamiz. Bezapastlik qilinadi, ha? Qancha narx qo'shiladi? Sababi listlar nima bo'ladi? Endi yosh bolalar, ayollar, ko'ynaklar kirib ketmasligi uchun, ha? Buni ham yangilaymiz. Bo'ldi. Shu hurmatli nomerlarni apsiyaniga yozamiz. Apsiyaniga keyin saloh qo'yganingizni qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqilaveradi. Farg'ona viloyati Bog'dod tumanida. E'tiborlaringizga rahmat. Keyingi siyomkalarimizda ko'rishguncha o'zlaringizga ehtiyot qilinglar.